Assalomu alaykum, Mirjalol News kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam ravishda kuzatib borayotgan akukalar YouTube ishbozlari. Mana bugun 6 avgust 2023 yil. Bugun Qo'rg'ontepa hayvon bozoriga keldik. Akukalar, ko'rasizlar, video yoqsa like bosib o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariy yozib qoldiringlar. Qo'llab-quvvatlashdan to'xtamanglar. Hammalarga kattakon rahmat. Qani bo'lmasa biz videoni boshladik, ko'ring. Do'stlar, mana novoslardan video sumkasini boshladik. Bu novosni 13 million 700 ming so'm sotib olishdi, lekin sotmayapti hozircha. 13 million 700 ming so'm katta novos ekan. Yetoshlari zo'r. Lekin jaz zo'r qilib baxshi bormagan, ya'ni baxsi semiradigan novos. Holati yaxshi ekan. Hurmatli do'stlar, bu novosimiz ham sotilibdi. Go'shtga 67 dan so'yib berishga sotish yoribdi. Toza go'shtiga 67 ming so'mdan akukalar. Novos yetoshlari zo'r, yaxshi holatda. 450 kilo chiqadigan novoslardan. Hurmatli do'stlar, keyingi novos ko'rsatib o'tyapmiz. Chiroyli, zo'r qilib semirtirib qo'yishdi mana. 18,5 sotib olishdi. Yana sotmoqda 18,5 ga. Ha, novos orqa yurishlari akukalar vashchi zo'r. Chiroyli qilib semirtirishgan. 18 million 500 ming so'mga sotishmayapti akukalar, juda chiroyli zo'r qilib semirtirib ayib qo'yishdi. Ana hurmatli do'stlar, mana keyingi novos sotilgan variantlardan mana shu novos 13 million 300 ming so'mga baraka bo'libdi mana akukalar sotilgan variantlardan. Zo'r qilib semirtirib baxib qo'yishgan. 13 million 300 ming so'mga baraka bo'libdi akukalar. Holati zo'r, juda chiroyli sifatli holatda. Do'stlar, keyingi novos ko'rsatib o'tyapmiz. O'zimiz jaydari novoslardan 13 million 700 sotib olishayotgan, sotib turishdi. Yetoshlari zo'r, yaxshi semirtirishgan, chiroyli holatda. Novos orif yurishlari holati zo'r ekan. O'zilar nechta bilan turdilar? 17. 17 bilan kam bor edi ekan mana akukalar. Yaxshi holatda. Mana hurmatli do'stlar, 3 ta novos bor ekan. Ko'rib turgan 16,5 narx aytishayotgan, ko'rib turgan holati yaxshi mana. Sifatli toshi zo'r ekan mana. Ko'rganidek yaxshi holatda ekan. Mana bu novoslarni ham ko'ringlar mana. Juftiga 33 million kami bor ekan bularni. 33 million. Bu qashqa bilan. Yaxshi holatda ekan mana. Mana hurmatli do'stlar, keyingi qora novosni ham ko'ringlar. 37 ming so'mdan trevesiga tortib beraman deyapti ekan akukalar. 37 ming so'mdan. Holati yaxshi mana, ko'rib turganingizdek, yaxshi holatda. Tak. Do'stlar, mana novosni mana sotilgan variantlardan baraka bo'lganlaridan 9,5 ga baraka bo'libdi akukalar, mana shu novosi. Mana novosni olib ko'rishlar, ya'ni sizga baqib semirtirsa bo'laveradi. Baqiga tashlasa bo'ladigan novoslardan mana. 9 million 500 ming so'mga baraka bo'ldi. Hozir oldi. Mana to'qolaga, shaqqa yo'qolgan chiroyli novos ekan. Novoslar, shved parvozi novosi ikkita jup ekan bu yerda. Ikkalasi 25 millionga sotishmayapti akukalar. Holati yaxshi mana. Borib ko'rishni ham ko'rsatib o'tamiz. Holati yaxshi mana. Novoslar. Mana qo'shlar. Ikkalasi 25 million so'mga sotishmayotgan akukalar, 12,5 dan tushayotgan bo'ladi. Shved ekan, toza ekan, yaxshi ekan. Hurmatli do'stlar, keyingi novosni ko'rsatib o'tyapmiz. O'zimiz qora jaydari novoslardan. 13 million so'm kam bor ekan mana. Yetoshlari zo'r, yaxshi baqishgan. Chiroyli holatda. Aka, savdosi qancha bo'ldi? Savdosi 11 million 200 ga sotishmayapti. Holati yaxshi. Xaridori bor ekan, ancha chiqib ketdi. Hurmatli do'stlar, keyingi novosni ko'rsatib o'tyapmiz. O'zimiz jaydari shved parodiga chatishgan novoslardan. 200 ming so'm ekan, 13 million so'm savdo qilishyapti, egalari sotmayapti. Bo'lmagan. Holati zo'r mana akukalar, holati yaxshi holatda. 200 ming so'm kam 13 million so'm savdo qilyapti, egalari sotmayapti. Mana hurmatli do'stlar, keyingi sotilgan variantlardan ko'rsatib o'tyapmiz. Novosi 12 million 400 ming so'mga baraka bo'libdi akukalar. 12 million 400 ming so'm. Bo'ylari yaxshi, lekin unaqa zo'r qilib semirtirishmagan. Bo'ylari novcha, lekin yaxshi holatda. Yetosh ham o'rta holatda. Yana baqsi semiraveradi. Puliga pul qo'shiladi. Yoshi 2 yashar, 2 yashar novoslardan.
12 milyon 400 bin so'mga baraka bo'ldi. Yurtdoshlar keyingi namozlar ko'rsatib o'tyapmiz. Shved paroda namozlar. Toza bo'lmasa ham charchishgan, holati yaxshi holatda zoti. Mana shu namozni kattaroqini 12 million 700 so'm to'g'irishayotgan. Ko'kalar sotmay turishdi kattaroqini. Bonusi ham 11 million teparoq savdo qilyotgan kichiroqini. Holati yaxshi holatda mana. Namozlar chiroyli. Mana hurmatli yurtdoshlar, mana ikkala namozni ko'ringlar. Hozir ikkalasiga savdo qilishyapti. İkalasiga 10 milyondan 20 million so'm savdo qilishyapti, egalari sotmay turishib ketgan. 22 million so'm beringlar deyapti. Monovoz sal semizroq, kattaroq ekan oldidagiga qaraganda. Etoshi ham yaxshi ekan. Chiroyli novoz ekan. Do'stlar, mana bu novoz ham hozirda baraka bo'libdi. 86 ga baraka bo'libdi. 8 million 600 ming so'mga ko'kalar. Bo'ylari sal pastroq, etoshlari o'rta holatda. Yana baxsi semira oladigan novozlardan. O'zimiz jaydari mesli novozlardan. Bo'ylari 1 metr, 1 metrdan oshiroq chiqsa kerak. Mana hurmatli do'stlar, mana 8 million 800 ga sotishmayotgan ko'kalar 8 million 800 savdo qildi. O'zingiz nechta pul deyapsiz aka? 11 kami bor ekan mana. Bor ko'rishlar, etoshlari o'rta holatda o'zimiz jaydar novozlardan. 88 ga sotmoqda. Shunda mana bu novozni ko'ringlar, hozir oldi baraka bo'ldi. 9 million 100 ming so'mga baraka bo'ldi mana shu novoz. Akukalar. Baraka bo'lganlarni. Shvet ekan mana, olib ko'rishlar, suvga bor ekan mana. Orqa oyoqlari yo'q. Faqat jazgiroq ekan. Bo'ylari baland. 9 million 100 ming so'mga baraka bo'ldi akukalar. Hurmatli do'stlar, mana bu novozlarni ko'ringlar, mana akamizda ko'p ekan bunaqa novoz. 12 million so'mdan kam bor ekan. Do'stlar yaxshi mana, ko'rib turganlardek. 12 million so'mdan ozmos kam bor ekan. Bular ham sizga qarashli aka. Nechta puldan savdo qilyapti aka? 11 milliondan. 11 milliondan. Holati yaxshi mana, ko'kalar. Bo'ylari baland. Qirg'izistondan o'tgan novozlar ekan bular. Novozlar ko'p. Agar bu telefon nomerda qo'yib kelsa bo'ladimi? Nechili aka? 93-li. Ol 611. 611 ke. 9002. Mana shu aytib o'tirganda bular telefon qila olasizlar. Novozlar ko'p ekan, o'zimiz qorong'i tepada. Mana bu yerda kichiroqlari ham bor mana novozlarda. Sotildimi aka mana shu kichkina? Nech pulga? 64. Ha, 74mi? 7 million 400 ming so'm. 7 million 400 ming so'mga baraka bo'ldi. Mana Qirg'izistonda o'tgan bo'zaylar ekan mana 74dan baraka bo'ldi. Mana novozlar holati yaxshi mana. Novozlar juda chiroyli, yaxshi holatda mana. Shved parodaga chatishgan, ular shvedga yaxshi chatishgan mana. Nech puldan deyapsiz qolganlarni? 8.5dan kam bor. Telefon nomerini ko'ring. Telefon nomerini qo'yib ketaylik. 97lik. 97lik. 236. 236. 3976. Mana shu aytib o'tirgan nomerlar telefon qila olasizlar. Bu hoz orqasi orqa tarafida ham ko'rsatib o'taman. Mana hurmatli yurtdoshlar, mana orif ko'rishlari. Holati yaxshi mana. Pechatlar bosilgan, bosilmaganlari ham bor ekan mana. Holati yaxshi holatda mana. Orif ko'rishlar suvga borishcha yaxshi vaqt bo'lsa chiroyli bo'lib qoladi. Yurtdoshlar mana yosh bo'zay bukacha baqaman deganlarga bular hammasi bukacha ekan mana. Katta kichik aralash ekan, ular eng baland ekan, jazbiroq ekan bular. Nech puldan deyapsiz aka bularni? Kichkinasini. Kichkinasini 4.5 kam bor. Ular 5dan kam borda ekan. 5dan kam bor ekan ko'kalar. O'zingiz jaydari yosh bukachalar. Savdosi qancha bo'lyapti aka bular? 4.5 danmi? 4.5 dan so'rashayotgan. Telefon nomerini qo'yib ketaylik aka. 93-li 257 03 33. Mana shu aytib o'tirgan nomerga telefon qilsanglar mana. Yosh bukachalar bor.
kichkinalari ham bor, baqalar degarlarga.